Ustaz, hazırda adamlar amanatga e'tiborsiz bo'lib qolishdi. Men bir birodarimga omonat deb bir sirni aytgan edim. Keyin u men aytgan omonat sirni boshqa birodarga omonat qilib aytibdi. O'sha ikkinchi birodar men aytgan sirni o'zimga omonat qilib aytdi va bu gap senga omonat. Men aytganimni birodarga aytma dedi. Men bundan g'azablandim. Ustoz, birodarlarga nasihat qilib qo'ysangiz. Bismillah va salatu vasallam ala rasulillah va ba'd. Haqiqatda ham hozirgi kundagi juda eng dolzarb mavzulardan biri omonatga xiyonat qilish desak xato bo'lmaydi. Omonat gaplarni tarqatish, aytmadigan gaplarni aytish, bu narsalar oddiy narsa bo'lib qolgan. Hammamiz bu narsada Alloh o'zi isloq qilsin holatimizni, hamma odam juda ham e'tiborsiz ravishda birovni omonatini bemalol aytaveradi. Aytmadigan narsasi, o'zi aslida aytma demasa ham bir masalan sizga bir odam bir gapni gapirganda bir chekkaga qarab qo'ysa, hech kim ko'rmayaptimi deb shu omonat tub qoladi sizga. Aslida yo'q, u aytmang omonat deyilgan narsani aytmadi deb aytadi. Omonat degan narsangizda omonat bor edi, hech kimga aytmagan omonat edi deb aytadi. G'ibat qilayotgan narsani g'ibat emas-ku, lekin deb gapiriladi. Bu bilan g'ibat emas bo'lib qoladimi? Omonatni tarqatmagan bo'ladimi? Omonat deb tarqatsa, u qayta tezroq tarqaladiki, omonat ekan deb boshqalar ham o'sha omonat deb turib, tez tarqalinadigan ishonchli bir xabar bo'lib qoladi. Shuning uchun bu narsaga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Birovning haqqi bu. Musulmon odamning obro'si, uning moli, joni harom bo'ladi. Omonatini tarqatishlik bu musulmon odamga xiyonat qilish bo'ladi. Xiyonat hech qachon musulmon odamga halol bo'lmaydi. Lekin afsuski, hozirgi kunda shu narsa juda ham avjob ketdi. Odamlar bu narsaga e'tiborsiz bo'lib ketdik. Bu eslatish bilan bo'ladi. Bir-birimizga eslatish bilan, tarbiya bilan sekin-sekin masalan, har birimiz shunday bo'laylikki, birov kelib omonat edi deb aytsa, "Ne aytyapsan shu omonatni menga? Ha, senga omonat ekan, nega menga aytasan buni?" deb eshitgan odam uni rad qilish kerak. Eshitgan odam xursand bo'lib eshitib o'tirish kerak emas. Menga shuncha narsani bir boylikni to'kib sochdi degandek. Bu yerda shayton juda ham yaxshi bir o'yin qiladi. Odamni ichiga kirib olib turib, shuni ayt deyveradi, yorilib o'layotgandek bo'ladi. Odam bir xabarni eshitib qolsa, o'shani aytmasa yorilib o'layotgandek bo'ladi. Hozir erkak bilan ayolni farq qolmay qoldi shu masalada. Bemalol xabarlarni bemalol tarqatib yuborish, xotirjam xabarlarni tarqatib yurish hammaga odamlarga oddiy bir holga aylanib qoldi. Alloh holatimizni isloq qilsin. Bu omonat masalasi og'ir masala. Biz ko'p takror aytganmizki, omonat bilan silay rahim qiyomat kunida sirot ko'prigini ustida turadi. Biri bir tarafta, birinchisi bir tarafta turib, Allohdan so'raydiki, "Ey Robbim, bugun bizni haqqimizni undirib berasan." Alloh taolo shu yerdan omonat bilan silay rahimni olib yurmaguncha sirot ko'prigidan o'tkazmas ekan. Kim endi omonatga qancha xiyonat qilsa, bilsinki, o'sha sirot ko'prigida inson o'sha joyda tutiladi. Har bir narsadan tutilib javob beradi. U omonat, so'z omonati bo'ladimi? Pul omonati bo'ladimi? Mansab omonati bo'ladimi? Din omonati bo'ladimi? Qancha xiyonat qilgan bo'lsa, o'sha xiyonatida, o'sha joydan, o'sha nimadan haqqini bermaguncha sirot ko'prigidan o'ta olmaydi. Sirot ko'prigidan o'tmagan odam jannatga kira olmaydi. Jannat sirot ko'prigi o'sha jahannam ustiga quriladi. Ana shuni ustidan o'ta tushgan odam to'g'ri jahannamga tushadi. Undan o'tsa sirot ko'prigidan o'tgandan keyin bir qantora deb ismlanadigan bir maydon bo'ladi. O'sha yerga hamma odam to'xtatilinadi. Erdan keyin qolgan haq-huquqlar bir-biriga olib berib, qolgan nimalarni haq-huquqlarni olib berib, shu bilan jannatga o'tib ketadi hamma odam. Sirotdan o'tgan odam inshaalloh najot topdi degani. Sirotdan o'tish uchun lekin albatta omonat bilan silay rahimni bermay o'ta olmaymiz. Shu mana shu narsaga hammamiz ya'ni e'tiborli qarashimiz kerak. Oddiygina narsa deb ko'rinadi, lekin har bitta narsa ham so'ralinadi qiyomatda. Bitta igna bo'lsa ham, omonatda masalan g'animatdan o'g'irlagan bitta igna bo'lsa ham insonni jannatga o'tishidan man qilib turaveradi. O'shani bermaguncha inson o'ta olmaydi. Bu kunda qanday qilib beradi? Olgan narsasini u kunda dinor dirham yo'q. Lekin hozir beraman desangiz iloji bor. Shuning uchun bundan keyiniga masalan hammamiz shu narsaga bir e'tiborli bo'lishimiz kerakki, omonat masalasi juda ham og'ir masala. U birovni omonati bo'lsin, obro'yiga tegish narsa bo'lsin yoki moliyaviy narsa bo'lsa, moliyaviy narsada ham xuddi shu moliyaviy narsada birovni molini ishlatib qo'yish, yeb qo'yish bemalol xotirjam birovni molini ishlatib ketaverish juda ham avjob ketgan bu narsalar. Bu nimadan? O'sha oxiratni eslamaganimizdan. Oxiratni o'ylagan odam hech qachon birovni haqqiga xiyonat qilmaydi, chunki sirot ustida albatta bir kun tutiladigan narsa bu. Allohu a'lam. يا نفحة القرآن فوحة
عطرا على قلبي وروحي يا بلسما للطرق.